o'n to'rtinchi noyabr kuni youtube portaliga ge yuklangan yangi video tasvirdan anglashilishicha o'zbek amaki o'z mahallasiga fohishalik maqsadida kelgan ikki qizni ushlab olib jazo beradi beradibiz nima qildik aakijobu otingn ich qo' <olithic> <Natural Freud> videoni tomosha qilgan farg'onalik bekporot ahmedovning ozodlik bilan suhbatda ta'kidlashicha voqea qo'qon yaqinidagi qishloqlardan birida joriy yil sentyabr boshlarida yuz bergan qo'qonda babushkina degan mavze bor o'sha mavzeda qo'shmachi ayollar va uyiga qizlarni yig'ib fohishaxona tashkil qilgan mamaro'zalar bor bu ikki qiz babushkinadan chiqib qo'qon yaqinidagi qishloqqa gastrolga borganda ushlab olingan odamlarni o'zi jazo beryapti deydi suhbatdosh video ellik besh yoshlardagi farg'onalik amakining ikki qizni arqon bilan bog'lashi sahnasi bilan boshlanadi video davomida amaki qizlarni guldek oilalarni buzganlik va fohishalikda ayblab uyat so'zlar bilan so'kadi so'kish asnosida amaki qizlarni ketmon sobi bilan qattiq qattiq beshavqat savalaydi va o'ldirish bilan tahdid qiladi <laughs> video tasvirda ko'rinish bergan o'rangan ayol ham bu ikki asirani amakiga qo'shilib taqqirlaydi orqa fondagi ovozlarga ko'ra bu ikki qiz mahallaga hijob kiyib kelishgan va ovloqda hijobni yechishgan ana shundan keyin ular samasud uyushtirayotgan erkakning qarindoshi bilan maishat qilamiz aroq va pivo olib qo'yinglar deb telefonda til biriktirishgan kaltaklayotgan erkakning o'g'li ekani anlashiradigan muravvarxon esa ayon bo'lishicha bu so'zlashuv va qizlarning ovloq joyga kelgani telefoniga yozib olgan shu asnoda pisinmaga tushgan qizlar o'zini adolat va axloq posboni sifatida tutayotgan erkak tomonidan asir olingan va qo'li bog'lanib samosud nishoniga aylangan men sizlarni o'ldirib dashtga olib borib ko'mib tashlayman mayli bu ishim uchun militsiya ushlab ketsa ham roziman deydi darg'azab amaki video tasvirda tasvirdan o'sha milisiya nimalar kelib meniboqamd far'onoalik amakining bu qilmishi o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz to'rtinchi moddasi ya'ni qasddan badanga og'ir shikast yetkazish va bir yuz o'ninchi modda muttasil ravishda do'pposlash yoki boshqacha harakatlar bilan qiynash tarzida malakalanib jazoga tortilishi mumkin ozodlik muxbiri bu videoni internetdagi facebook sahifasida muhokamaga qo'ydi muhokamada qatnashganlarning bu videoga munosabati turlicha bo'ldi o'zini sirojiddin to'rabek deb taqdim qilgan fp mushtarisi bu amakining qizlarni jazolashga haqqi borligini aytadi o'zini salohaddin deb taqdim qilgan mushtari esa bunga qarshi fikrda hech qanday haqqi yo'q shevasidan farg'onalik bu insonlar qonun ustuvorligi yo'q davlatning aholisi ham o'zlarining xatti harakatlari bilan noqonuniy ish tutishga tü harakat qilishadi deb ta'kidlaydi salahaddiyn -de inson huquqlari faoli dilobar erkinzoda esa bu tasvirni ishid terrorining o'zbekcha varianti deb hisoblaydi bu hayvonlarning ishiddan nima farqi bor terrorist deb hamma yoqqa jar solishadi bu nima unda qaysi qonun yoki shariatga to'g'ri keladi bu deb savol qo'yadi dilobar erkinzoda o'zini akbal nabiy deb tanishtirgan mushtari esa jamiyatni ayblaydi bu manzaradan ko'rinib turibdiki qishloq ahli bunday buzuqliklardan bezor bo'lgan va oqibat o'zlaricha tartib o'rnatmoqchi bo'lgan nohaqliklardan zada bo'lgan odamlarning diydasi qotib ketadi va har qanday vahshiylik ham oddiy ishdek bo'lib qoladi menimcha bu videoni ko'rib turib urgan odamni ham yoki buzuqlik qilgan ayollarni ham ayblash noto'g'ri jamiyat buzuq men bu ayollarga ham buzuqliklarga qarshi isyon ko'targan qishloq ahliga ham achinaman essiz deya afsus bildiradi nabiyev o'zini salahaddin deb taqdim qilgan u tartibni saqlash odamlarga jazo berish huquq tartibot organlarining ishi deya suhbat davomida ta'kidlaydi yaxshimi yomonmi huquq tartibot organlari bor ularda ishlab maosh olayotgan maxsus xodimlar bor bunday ishlar shu odamlarning vazifasi hech qaysi insonning o'zidan o'zi hukm chiqarishga haqqi yo'qdir hech kim bu yerda yosh ayollarni oqlayotgani yo'q gap qanchalik bu insonning o'zi hukm chiqarish haqida ketyapti agar biz rivojlangan davlatlar qatorida o'z o'rnimizni ko'rmoqchi bo'lsak davlat chiqargan xoh islomiy xoh demokratik davlat bo'lsin bu qonunlarga bo'ysunishimiz shart deb bilaman deydi efp mushtarisi suhbatdoshga ko'ra o'zbekistonda adolat bo'lmagani bois samosudlar ko'paymoqda ozodlik tasarrufidagi yana bir video tasvirda telefon o'g'irlagan ayolning boshqa o'zbek ayollari tarafidan jinsiy tahqirlangani aks etgan o'zbekiston fuqarolarining biror mojaro ustida o'zboshimchalik bilan sud o'tkazib o'zboshimchalik bilan qaror chiqarib keyin uni o'zi ijro qilib yuborishiga oid hollar keyingi paytlarda o'tgan yili andijon tumanidagi yetmish to'rt yoshga kirgan bog'ijon tog'a degan chol ichib janjal qilib militsiyadagi akaxonlarga ishonib hammani urib yurgan o'ttiz to'rt yashar yigitning qorniga pichoq tiqib jazolagan edi